chers amis. Comment ça va? Ça roule, ça gasse? J'espère que tout va bien chez vous et on peut continuer nos cours de français. Est-ce que c'est facile ou bien c'est pas facile d'apprendre le français pour vous? À savoir que ma zis la ram, bas français tel dars la ram, davam metram. Va bugün bas. Endi soat qanaqa gapirishni o'rganamiz fransuz tilida. Shuni aytib o'tish kerakki, fransuz tilida soat gapirish usulini ikkita yo'li bor. Ya'ni bu aytganimdek, fransuzlar har doim rasmiy va norasmiy usulda gapirishni, demak, ajratib ketishadi va bunga juda ham e'tiborli bo'lish kerak. Shuning uchun hattoki soatni ham biz ikki usulda gapirishimiz mumkin. Ya'ni formel va informel. Dire l'heure de manière formelle et de manière informelle. Bu bizning darsimizning nomi. Endi, dire l'heure, ya'ni vaqtni aytish. Dire l'heure. On peut dire l'heure à deux manières différentes. À deux manières différentes. À la manière formelle, c'est dans un lieu public, et la manière informelle, dans une conversation familière. Ya'ni biz vaqtni ikki xil usulda gapirar ekanmiz, ya'ni manière formelle qanaqadir jamoat joylarida yoki qanaqadir notanish yoki rasmiy vaziyatlarda va la manière informelle c'est dans une conversation familier, ya'ni oilada yoki do'stlarimiz bilan biz bu usulni qo'llar ekanmiz. Endi butun vaqtni aytishni birinchi o'rganib olamiz. Heure entière. La manière formelle tout d'abord. Ya'ni biz birinchi bo'lib soatlarni formel usulida aytishni o'rganamiz. Nima uchun? Chunki bu ancha onzorroq usul. Masalan, soat 1 ertalab bo'lsa, biz fransuz tilida uni une heure deymiz formelda. Une heure. Agar 2 bo'lsa, unda 2 heures deymiz. Siz menimcha sonlarni juda ham yaxshi o'rganmagan bo'lsangiz kerak. Agar esingizdan chiqqan bo'lsa, biz bugun albatta 24 gacha ularni qaytarib olamiz, lekin keyingi sonlarni albatta qaytib yana takrorlang. Mana, endi masalan, 3 ni ertalab 3 ni biz formelda 3 heures deymiz, ya'ni 3 heures, soat 3. 4 ni 4 heures. 4 heures. 5-ni 5 heures, 6-ni 6 heures, 7-ni 7 heures, 8-ni 8 heures, 9-ni 9 heures va 10-ni 10 heures. 11-ni esa 11 heures, 12-ni 12 heures. Ko'rganingizdek, formelda vaqt gapirish unchalik qiyin emas. Shunchaki kerakli vaqtni olamiz, to'g'rimi? Va uni aytamiz va unga heure so'zini qo'shamiz. Ya'ni Quelle heure est-il? Il est une heure de gapirishimiz mumkin. Endi kunning ikkinchi yarmida biz 12-dan keyin 13-ga o'tamiz. Ya'ni bu soat 1, lekin kunduzgi. Unda biz aytamizki 13 heures deymiz yoki masalan 14 heures bu soat 2, ya'ni 14. 15 heures bu soat 3, ya'ni 15. 16 heures 16 yoki boshqachasiga 4. 17 heures, 17. 18 heures, 18. 19 heures, 19. 20 heures, 20. 21 heures, bu 21. 22 heures, bu 22. 23 heures, 23. Va soat 12 kechasini biz shunchaki 0 heures deymiz. 0 heures. Mana ko'rdingizki, formelda aslida unchalik qiyin emas. Demak, qaysi vaqt ko'rgan bo'lsangiz, o'shani shunchaki aytib ketaverasiz. Endi biz heure entière'ni la manière informelle'da aytishni o'rganamiz. Bu biroz murakkabroq. Nima uchun? Hozir ko'ramiz. Demak, masalan, ertalab 1 ni biz une heure deymiz. Ertalab 2 ni 2 heures. 3 3 heures. 4 4 heures. 5 5 heures. 6 6 heures. 7 7 heures, 8 8 heures, 9 9 heures, 10 10 heures, 11 11 heures va 12 kunduzi bizda 12 heures bo'ladi. Bu yerda e'tiborgan bo'lsangiz, bizda formal bilan informal bir xil talaffuz qilinadi, lekin bu faqat peshin 12 gacha.
عنده بياخد المبلغ بياخد بزعم حتى كساعات ونوج بليان بسخن بزونة يانا برد بيتامس شو نيوتشن ونوج بلسة يعني كندز جبرة بس شو نشك جبر ديمس إن أخ كندز جي إكنة دوز أخ أوتشنة تواز أخ تورنة كات أخ بيشنة يعني أون يتنة سينك أخ دب كتامس أون ساكز بس سيز أخ ديمس ألتا دب ديزنف أخ ست أخ ديمس 19-ni 10-niga. Va masalan 20-ni biz 8-oq deymiz. 21-oq 9-oq deymiz, ya'ni 9 kechqurun. 22-oq 10-oq deymiz, ya'ni 10 kechqurun. Va 23-oq bu 11 deb ketamiz kechqurunga 11-ni. Va qoq demak kechani biz 12-ni biz minuit deymiz. Demak, minuit deb o'rgandik. Mana bu usul bu og'zaki ya'ni norasmiy usul. Demak, bunda biz 1 dan 12 gacha kunduzi 12 gacha 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 deymiz va keyin midi deymiz va peshindan keyin ham xuddi shunaqa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و یارم تونه بذار مینوی دیم از. دیمک من اکورگانیز دیک شونه که یه نبیت نرسه گیت بار بیرین. اخ یعنی وقت ساعت سوزه فرانسوس تلده فمینان اشونی اون چون بذار این اخ دوام از این اخ نمیام از. این دخاره ل این دوام نورگانیم از اخ ای مینوت یعنی فقط دولق ساعت لانم از یعنی اون یه کوشب مینوت لرنه خام اورگانیم از. La manière formelle. La manière formelle, yani rasmi usulda. Rasmi usul ko'pincha hech qanaqa qiyinchilik tug'dirmaydi. Boricha etib ketaveramiz. Masalan, 10 dan 15 minut o'tgan bo'lsa, ya'ni kunduzgi ertalabki 10 dan 15 minut o'tgan bo'lsa, biz xuddi shunaqa aytamiz. 10h15. Minut so'zini fransuzlar tushib qoldiradi. Masalan, soat 12:05:30 minut o'tgan bo'lsa, biz xuddi shunaqa uni ham tarjima qilamiz. 12:30. 14:35, ya'ni 2:35 kunduzi fransuz tilida 14:35 bo'ladi, to'g'ridan to'g'ri. Yoki masalan, 4:00 dan 40 minut o'tgan bo'lsa, kunduzi biz uni 16:40 deymiz rasmiyda. Yoki 6 kechqurun 45 minut o'tgan 6:00 dan biz uni aytamizki 18:45. 8 kechqurun 50 minut o'tdi, undan biz uni xuddi shunaqa aytib ketamiz. 20:50, ya'ni 20:50. Va kechasi 10 dan 55 minut o'tganda biz xuddi shunaqa 22:55 deymiz, ya'ni 20:55 deb ketamiz. Ko'ribsizki, demak, rasmiy usulda juda ham boricha gapirish udum bo'lgan. Shuning uchun bu umuman qiyinchilik tug'dirmaydi. Lekin bu juda muhim. Nimaga? Chunki ko'pincha biz rasmiy usulda, masalan, poyezd vaqtini yoki samolyot vaqtini aytishimiz mumkin yoki qanaqadir jiddiy uchrashuv vaqtini aytamiz va shunda hech qanaqa almashuvchilik bo'lmaydi. Masalan, agar men 18:45 dedim, ya'ni bu kechqurun. Hech kim yanishmaydi, o'ylamaydiki, ertalab men yoki kechqurun deb o'ylab o'tirmaydi. Endi qaraylar, biz endi la manière informelle o'rganib ketamiz, heure va minutlarni. Bu yerda biroz jiddiyroq. Demak, ertalab 10 dan 15 minut o'tgan bo'lsa, fransuzlar 10 chorak deyshadi, ya'ni quart so'zini ishlatishadi. 10h et quart. 10 soat va chorak degan ma'nosida. Endi agar bizda kunduzi peshin 12 bo'lsa, biz uni eslida bormi midi derdik. Yarmini esa xuddi o'sha yarim so'zi bilan demi deymiz, ya'ni demi fransuz tilida yarim deb tarjima qilinadi. Shuning uchun 12:30 midi demi bo'lar ekan. Endi 2:35 bu demak qancha? Biz buni odatda o'zbek tilida ham 25 ta kam 3 deymiz. Fransuzlar ham xuddi shunaqa aytishadi. Ya'ni 3h-25. Faqatgina ular oldin soatni aytishadi, keyin esa qancha minut qolmaganligini va muan, ya'ni minus so'zini ishlatishadi.
3 heures moins 25. Endi to'riqroq bu bizda nima bo'lar ekan? O'zbek tilida esa bu 20 ta kam 5 bo'lardi. A fransuz tilida biz aytamiz 5 bo'ldi, 5 soat 20 minutsiz, 20 minut kam, da? Shuning uchun biz aytamizki 5 heures moins 20. 5 heures moins 20. Demak, bu norasmiy usulda shunaqa qo'llanadi. Masalan, 6dan 45 minut o'tdi. Biz uni rasmiy aytgan bo'lardik 6dan 45. Lekin familiya, ya'ni og'zakida bizda 15 ta kam 7 deymiz. Shuning uchun 7 heures moins le quart. Quart esingizda bormi? Bundan oldin qo'llagan edik. Quart bu ya'ni chore, ya'ni bir narsani to'rga bo'lgani. Fransuzlar shunaqa 15 ta kamni ham chore kam 7 deyishadi. Moins le quart, ya'ni moins so'zini ishlatib ketyapmiz. Endi masalan 8 dan 50 minut o'tdi. Lekin biz buni qanaqa aytamiz? Biz buni 10 ta kam 9 deb aytamiz. Fransuzlar 9 soat kamroq 10 dan deyishadi. 9 heures moins 10. 9 heures moins 10. E'tibor bering, minut so'zi umuman ishlatilmaydi va artikl ham qo'llanilmaydi. Endi masalan soat 10dan 55 minut o'tdi. Biz uni qanaqa deymiz? Ha, albatta biz uni 5 ta kam 11 deymiz. Mana xuddi shunaqa fransuzlar ham bizda 11 moins 5 deb atashadi. Yana bir nima esidan chiqmasinki, esida bormi norasmiy gapirish usulida bizda 10 15 bu ham ertalabki 10 15 va kechqurungi ham. Masalan 2:35 ham xuddi shunaqa, to'g'rimi? Ertalabki yoki kechasi ham yoki kunduzi ham bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Xuddi shunaqa to'r ham. Mana masalan 12:30 bizga agar bu kunduzi bo'lsa, aniq midi deymiz. Agar bu kechasi bo'lsa, unda esingizda bormi qanaqa deymiz? Agar esingizdan chiqqan bo'lsa, unda bir nechta sekund orqaga qaytib qarab ko'ringlar va aytib ko'ringlar buni. Endi qaranglar. Keyin demak biz vaqt gapirishni o'rganib oldik. Endi bir nechta birikmalarni ham o'rganib ketamiz. Demak vaqt aytish uchun bir nechta predloglar mavjud. Il existe des expressions de temps qui ont des nuances différentes. Lekin ular har xil ma'no berishligi mumkin. Mana masalan, men A ishlatyapman. A'ni ishlatsam ham e'tibor beringlar, qanaqa harf qo'yilgan bu yerda? A aksion graf. Buni ishlatganimda vaqt bilan men aniq vaqtni aytaman. A pour indiquer un moment précis. Aniq vaqt. Un moment précis. Agar men de keyin vaqtni keyin aniq qo'llasam, unda buni men bir qanaqadir chegaralangan bir miqdorni bergan bo'laman. Mana masalan, pour indiquer une période d'activité. Endi vers desam bu o'sha atrofida degan ma'no bo'ladi. Ya'ni pour indiquer un moment approximatif. Approximatif. Jusqu'à desam men aynan o'sha vaqtgacha degan ma'noni berishi mumkin. Jusqu'à pour indiquer une limite de temps. Va précise desam unda men aynan shu vaqt, demak, roppa-rossa degan ma'noni berishi mumkin. Shuning uchun précise c'est pour insister sur la ponctualité. Mana bir nechta misol. Mana masalan, un moment précis. Masalan, le train arrive à 10 heures. Ya'ni poyezd soat 10 da keladi. Xuddi shunaqa, masalan, men aytishim mumkin, poyezd masalan 10 da 15 minut o'tganda keladi. Esingizda borki, bu bunaqa vaziyatlarda biz albatta faqat rasmiy usul bilan foydalanamiz. Demak, agar men 10 heures desam, bu aynan ertalab 10 ni nazar tutgan bo'laman. Ammo masalan 10 dan 15 minut o'tganda keladi desam, le train arrive à 10:15 deb ketaman. Chunki minutlarni ham men boricha aytaman. Endi masalan bir qanaqadir periodni chegaralamoqchi bo'lsam, unda men de a ni ishlatardim. Mana bitta misol. Le magasin est ouvert de 10h à 19h. Ya'ni magazin soat 10 dan 19 ga ochiq. Ko'rasizlarmi, bu yerda ham men rasmiy usulni qo'lladim. Nima uchun? Chunki bu demak aynan
shunaqa vaziyatlarda ishlatiladi. Demak, ertalab undan kechqurun 7 gacha ochiq bo'lar ekan. Endi mana masalan men aniq vaqtni bilmayman. Shuning uchun atroflicha shu atrofida demoqchiman. Unda men vers qo'lar ekanman. Masalan, je viens vers 10h. Men soat 10 larda qaytib kelaman yoki kelaman. Je viens vers 10h. Так, bu yerda albatta bu ham rasmiy, ham norasmiy ham bo'lishi mumkin. Va o'shanda vaziyatga qarab tushunib olasiz. Endi yana qanaqadir limit bo'lishi mumkin. Limit dedim. Bu qachon? Mana aynan shu vaqtgacha deganimda. Masalan, le bureau est ouvert jusqu'à 17h. Ya'ni bu ofis soat 17 gacha ochiq. Le bureau est ouvert jusqu'à 17h. Yana ko'rasizlarki, men rasmiy usulni qo'llayapman. Chunki bu aynan, demak, shunaqa vaziyatda ishlatilib ketyapti. Endi, agar men aynan shu vaqtda kirish kerak muhimligini, demak, aytishimni xohlasam, unda men précise so'zini ishlataman. Masalan, je vais au musée à 15h précise. Men muzeyga ro'parasi 15da kelaman. Demak, masalan, do'stlarim bilan muzeyga bormoqchi bo'lsam, men aynan shu vaqtda kelaman yoki balkim bu rasmiy vaziyatda o'zimni kollegalarim bilan ham kelishim mumkin, hamkasblarim bilan yoki Fransiyadan kelgan mehmonlar bilan kelishim mumkin. Mana endi bu darsimiz ham yakuniga keldi. Albatta, qayta yana bu darsni ko'rib, vaqt etish usullarini o'rganing va hozir qarab ko'ring, soat necha bo'ldi. Va o'shani iloji bo'lsa yozishga harakat qiling. Maintenant, je vous dis à bientôt, à la prochaine, madame.